Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga velosipedlarning hozirgi kundagi narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Demak do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Kanalga yangi bo'lganlar obuna hamda like tugmasini bosib qo'ysanglar, xuddi shunga o'xshash yangidan yangi videolardan xabardor bo'lib turasizlar. Demak do'stlar, biz video lavhani boshladik. Mana birinchi navbatda sportivniy veliklardan boshladik. Bu yerda har xil turlaridan bor. Endi summalariga keladigan bo'lsak, bu veliklarimiz qo'yug'i suyug'i 1 million 300 ming so'mdan to'g'ri kelarkan. Endi kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Mana sakadiskali ekan, albatta chiroyli holatda. Mana rullariga ham e'tibor beramiz, korsli. Holatlari yaxshi, ko'rinishlari ham anchagina chiroyli. Keyingilari mana bular ham 1 million 300 ming so'mdan, bular ham sakadiskali, qolganlari ham shu 1 million 250, 1 million 300 atrofida. Keyingilari bo'lsa, mana yoshi kattalar uchun mo'ljallangan ekan. Mana bu ko'rinishda. Endi to'g'risi nomlarini aytib bera olmadim. Aytib yubormaysizlar, germanskiy deb yozib qo'yibdi. Mana holatlari yaxshi. Bularimiz 1 million 200 ming so'mdan ekan. Endi qo'yug'i suyug'i 1-2 so'm yo'q buyog'i bo'lishi mumkin. Mana holatlari yaxshi bularning. Hop, o'ziga yarasha skorslar desam bu qo'ng'iroq ekan. Mana endi keyingi veliklarga keladigan bo'lsak, bular mana o'zi o'sha eski ice variantlarga o'xshab ketar ekan, narxlari 850 ming so'mdan. Mana ko'rinishlari, sustenance holatlari zo'r. Hop. Endi keyingi veliklarimiz albatta bular yoshlarga mo'ljallangan kichkina veliklardan. Lekin bularni ham ko'rinishi anchagina chiroyli, odamni o'ziga tortadigan, mana sportivniy turlaridan bor va oddiylaridan bor ekan. Bularimiz qo'yug'i suyug'i 800 ming so'm baholanyapti, 750 ming, 800 ming baholanyapti. Bemalol kelishtirib berar ekan, xudo xolasa. Endi bu ma'lumot o'rnida aytamiz, bu veliklarimiz Shahrixon shahri optimmi yonida, mana bu yer optim. Bu o'sha yonidagi podvalda kirishda joylashgan veliklardan. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin yoki ekran ostidagi sarlohadagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib kelishib olsanglar, olib ketishinglar ham mumkin. Xudo xolasa, agar narxini kelishib olsanglar, dastlabki xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Narxlarini eslatib o'tamiz. 1 million 300 ming so'm optim mana sportivniylar. Mana optim 1 million 300 ming so'mdan, bular 1 million 200 ming so'mdan, bularimiz 850 ming so'mdan. Optim albatta kelishtirib berishadi. Bulari 750 ming so'm, 800 ming so'mdan. Mana aziz kuzatuvchilar, sizlarga qisqa bo'lsa-da velosipedlarning narxlarini tanishtirib o'tishga harakat qildik. Bizni doim kuzatishda davom etinglar. Biz esa sizlarga bir-biridan qiziq ma'lumotlarni tayyorlashda davom etamiz. Demak do'stlar, salomat bo'linglar.